Mana Sabrinaxonni palatalari. Ha, operatsiyadan oldin какие ощущения? Operatsiyadan Qo'rqmayapsizmi? Yo'q, qo'rqmayapman. Xalqim meni duo qilib turibdi. Shuning uchun ham qo'rqish yo'q menda. Ha, aytmoqchiman, operatsiyadan kirishdan oldin kimga yomon gapirgan bo'lsam, nimadir degan bo'lsam, Alloh uchun meni kechiringlar. Meni duo qilinglar. Ko'pchilikni duosi o'tadi. Man so'kkan bo'lsam ham asabiylashib, shu holat esimga tushgani uchun jahl bilan so'kib yuborgandirman. Man shunaqa holat uchun so'kib yuborgandirman, lekin unaqa hamma joyda so'kib yuradigan inson emasman, chunki holatimni, misol uchun, atrofimdagilar biladi, siz bilasiz, boshqalar bilmaydiyu. Hamma noto'g'ri tushunishi mumkin bu holatni. Hammasi yaxshi, hamma duoda Shuning siz uchun. man aytmoqchiman, kimgadir nimadir yomon gapirgan bo'lsam, ko'nglini og'ritgan bo'lsam, hammasini Olloh Uch. Olloh yo'lida ro'za kuni meni kechiringlar, aziz yurtdoshlar. Hammalaringizdan judayam xursandman, xalqim menga yordam bergani uchun. Man o'zimga ishonyapman, что sizlar mani duo qilyapsizlar, hammasi yaxshi bo'ladi, hammasi judayam tez va yengil o'tadi. O'zingiz qo'rqmayapsizmi? Yo'q, qo'rqmang. Hammasi yaxshimi? Hammasi yaxshi. Nimani ham aytib o'tay, этот siydik yo'lini ham tekshirishar ekan ertaga. Ertaga и этот женский larni ham tekshirar ekan. Ha, aytishdi, agar yengil bo'lsa, dedi, qilaveramiz, dedi, agar og'ir bo'lsa, dedi, ikkinchi operatsiya. Hozir pampersdasiz, to'g'rimi? Ha, hozir pampersda. Pampersda yuribsiz, a? Mana shunaqa gaplar. Xudoyim, duo qilib turinglar, xudo xohlasa, ertaga operatsiya. Ertaga reanimatsiya kerak emas bo'lsin deylar, duo qilinglar. Сразу palataga olib chiqsin, ertaga, xudo xohlasa, operatsiyadan keyin yana kelaman ko'rgani, video qo'yamiz. Duo qilib turinglar. Короче, больница ga yotqizdik. Больница da hozir yotibdi. Pullarini aytib o'tsam sizlarga. Короче, operatsiya, только operatsiya 15 ming dollarga tushyapti. Потому что bu qizni Yulduz opa tushuntirib aytibdi, qiynalgan oila, butun O'zbekiston bilan pulini to'pladik. Buni hali yurishni o'rganishi bor, boshqatdan yurib o'rganish kerak-ku. Boshqatdan endi temir bo'ladi, bu yerda implant bo'ladi. Shuning uchun qaranglar, baxtimizga hamma pullar yetyapti, hammasi joy-joyida. И xudo xohlasa, ertaga siydik yo'llarni ham tekshirishib, женский larni ham tekshirishib, oddiy bo'lib chiqadi. Mana yonimda o'tiribdi. И qon tayyorlab qo'yishgan, qon quyish kerak ekan, qonga bu implant, ey, qon, короче, yuborish uchun tayyorlab qo'yishibdi. Hamma yoq tayyor operatsiyaga. Duo qilib turinglar, eson-omon operatsiyadan chiqib olsin. Gapiring. Avvalambor, yuzimiz yorug' bo'lsin, operatsiyadan yaxshi chiqib olaylik. Hammalaringiz duoda bo'linglar. Sizda anaqa ham, hozir Mahina aytib qoldi. Kechasi baqiryapsizmi? Hali ham qo'rqyapsizmi? Da, qo'rqaman, tushimda avariya bo'ladi. Avariya kiradi, mashina tagiga yotaman. Ha. Bu bo'ladigan narsa. Endi nima qiling, operatsiyalardan keyin psixiatrga ham ko'rsatib Bir borsangiz. kunda uch marta tush ko'raman, shunaqa uxlasam, и o'ngimda ham tanam titraydi. Kechasi bilan uxlamay chiqadi Они вообще dedi-da не hozir. спят, вообще. Kechasi Как umuman мама с дочкой не спят. Они удивляют меня. Boshqa baqirib ketadi, man o'zim qo'rqib turib ketyapman bir ikki ular bilan. Mana shunaqa bu bo'lmasa, operatsiyadan chiqib olgandan keyin, xudo xohlasa, hammasi o'tib ketadi. Go'zal bo'lib rasmlar qilishni boshlaysiz. Chiroyli, chiroyli. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Operatsiyani narxini aytaman deb esimdan chiqib, aytmasdan o'tib ketibman. Короче, Yulduz opa iltimos qilib, qiynalgan oila deb 15 ming dollarga operatsiyani tushiribdi narxini. 6 ta doktor kiradi, u yerda ginekolog bo'ladi, и urolog bo'ladi и Mikroxirurg, ortoped, mikroxirurg и keyin общий xirurg. Ana. Ha, men o'zimdan faxrlanib ketganim nimada? Man, Mohina opa o'tiribdi, Yulduz opa o'tiribdi. Просто hech qachon o'ylamagandim shu yoqdan olib kelib, уже operatsiyaga yotqizdiramiz deb, представляете? Juda ham xursandman, sizlarga katta rahmat. Xudo xohlasa, mana onalari o'tiribdi, opa. Xursandmisiz? Rozi bo'lsin. Xalqim, hammalaringga rahmat. Shu qizni befarq qoldirmadilaring, sizlarni duolaring. Duo qilib turinglar. Duo qilib turinglar. Обязательно duoda bo'linglar. Ertaga, xudo xohlasa, soat 10 da aniq bo'ladi, nechida operatsiyada. Ertaga точно operatsiya. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. 12ga yaqin boshlanadi. Xudo xohlasa.